Mani kursimga qatnashish orqali boshlang'ich ish qurollarini bepulga olishingiz mumkin. Hamma заказ larga ulgurmasdan charchab qolishlaringiz ham mumkin. Mana shu ko'rib turganlaringizni hammasi mani o'quvchilarimni ishlari. Bir oyga bormasdan mani kursimdan professional o'rganishgan. Keling, endi kursim haqida ham ozgina ma'lumot berib o'taman. Bitta kursim nomi Xrustal va Telegram yopiq kanalida video darsliklar orqali 1000dan ortiq o'quvchilarim o'qib, natijaga erishishgan. Kurs video dars holatida bo'lgani uchun sizga qulaylik yaratadi, vaqtingizga qarab o'rganishingizni va detallarigacha har bittasi alohida ko'rsatilgan va sir asrorlari o'rgatilgan noldan boshlab. Bu kursimda sarpaga mos taqinchoqlar, tilla qo'shlar, har xil koronalarni ham zebigardonlarni o'rganishingiz mumkin. Kurs narxiga keladigan bo'lsak, katta xrustal kursim narxi hozirda 650 ming so'm. Bu kurs taqinchoq yasashdan tashqari o'z ichiga shaxsiy brendingizni rivojlantirish, Instagramda, Telegramda qanday qilib sotish, rivojlanish, obunachilarni ko'paytirishni ham o'z ichiga oladi endilikda. Bu bilimlarni egallash uchun mana o'zim 1000 dollardan ortiq pulimni bilimga, kurslarga tikkanman. Siz esa atiga 650 ming so'm ichida ham hunar o'rganib, ham qanday qilib sotuvlarni yo'lga qo'yishni, shaxsiy brend qilishni ham o'rganishingiz mumkin. Hoziroq kursga yozilgan 30 ta insonga boshlang'ich ish qurollarini bepulga sovg'a qilib jo'natamiz. Buning uchun quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali bog'lanib kursga yozilishingiz mumkin.